Ona daryo tilga ilinsa biz nihoyat osonla Jungoning Xuanxe daryosini asga olamiz. U Junxo millatining taraqqiyot jarayonidagi manba daryosi bo'lib, tarixiy ahamiyatga ega. Lekin Cho'ng daryo vodisidagi qadimgi madaniyatga tava bo'lgan Hindistonning ona daryo bo'lgan Gange daryosi tutgan pozitsiyasi butunlay aksicha bo'lib, bulg'unib qolmasdan hatto uning ichida darajadan tashqari bakteriyani yetishtirib chiqqan. Ammo bundoq maynat qalaymaqan nachar Gange daryosini ular yana yonmay ichidi. Undaqda Hindiston nima uchun betaraf qilib boqmaydi? Sinchiq salonning bu sonda sizga buning uyushtirilgan sababini tushuntirib beramiz. Sinchiq salonni qo'shilmagan do'stlarning qo'shilishi umid qilamiz. Konu to'rdoshlar qo'llab yulduz belgisini besib qo'ying. Gange daryosi programmalarda doim ko'riladigan joy bo'lish sifati bilan uning maynatchilik qilayotganchilik darajasi hammaga ayon. Bugungi kunda kishilar bu daryodan suv olib qolmay, hatto Gange daryosida yashayotdi. Hatto chiqarinlarni tozalashni mushu eqinga tayinadi. O'lib ketganlarmi amal qilib mush daryoga dafn bo'lishni orzu qiladi. Zavodki paskin suvlarni bevosita daryoga quyib berish bu daryoning bulg'anishdagi asosliq sabab. Ammo shu joydagi aholilar yana o'zining bilginini qiladi. Yuqum ahvoli yuz bergan mezgilda ular Gange daryosiga yig'ilib suv o'ynashdi. Umidni allaqachon yuki ig'ir bo'lgan Gange daryosiga bog'ladi. Shu topda menamo Gange daryosiga ichim og'riydi. Lekin Hindistonliklar yana Gange daryosida yig'ilish qilishga amroq. Yuqum ahvoli ko'rilganda bu yig'ilish yangi o'pkaligini tarqatgan. Yangi tasiman o'pkalig'i yetib kelishdan burun kishilarning yig'ilish sababli darajadan tashqari bakteriya paydo bo'lgan. Undaqda darajadan tashqari bakteriya degan nima? Sinchiq unga misol keltirib tushuntirib qo'ysan. Amaliyotda mikro dunyoda odamni kasal qilib qo'yadigan kasallik bakteriyalarni boshqa bakteriyalar tutib yeydi. Pensilin da shularning misoli. U atrofdagi kishilarga foydasi bo'lgan viruslarni o'ltira oladi. Ammo bakteriyalar yashash uchun uzluksiz tadrijiy taraqqiy qiladi. Bo'libmi kasal yuqtiradigan mikroorganizmlarning ichida bakteriyalarning terisi qo'pol, go'shi qilin deyishga bo'ladi. Bakteriyalar uzluksiz yangilanib va tadrijiy taraqqiy qilib turganlikdan asta-asta pensilin o'ltira olmaydigan bakteriyalar paydo bo'ladi. Mana bu chingmisoning ko'nimarkalik antibiotiklar bo'lib, asosiy iqlimga aylanib qololmasligining sababidir. Bakteriya har xil nachar muhitda hayot qololadi deb faraz qilsak, nurg'un dorilar o'ltira olmaydigan bir xil darajadan tashqari bakteriya paydo bo'lishi mumkin. Agar u odam badanini yuqumlantirib qolsa, odam kasal bo'lib qolib davolash intayin qiyin bo'ladi. Har xil dorilarmi unum ko'rsatilmaydi. Sinchiq bu yerda bir og'iz gap qistirayotsin. Bu nima uchun bir zukam bo'lib qolganda dori ishdan burun doktordan so'rab beqishimizning sababidir. Bu bakteriya virusda doriga chidamchanlikning paydo bo'lishidan saqlanish uchundir. Biz gapni qaytadan Gange daryosiga qaytarib kelaylik. Hindistonning an'anaviy afsonalarida Gange daryosi nurg'un jinoyat va maynachiliklarni pokizlaydigan sirliq daryodir. Ro'shanga kishilar uning rolini maqsadli holda ko'ptirib o'tgan. Ammo Gange daryosi haqiqatan belgilik tozalash roliga ega. Gange daryosi manbasi Himolaya tog' tizimisidagi qarmuzlarning erishidan hosil bo'lgan daryo. Erigan qor suvlari intayin sof. Uning daryo iqlimlarining o'z-o'zini belgilash rol bo'lg'achqa, ilgari Hindistondagi yashanganlarning tasvirlashida Gange daryosi avlod-mavlod yashab, boshdan oxir suzukligidan tegi ko'rinib turadi ekan. Hatto battal tangini suv tashlab o'tganda aniq ko'rgili bo'ladi ekan. Hindistonliklarning Gange daryosiga shuncha ishonishi ajablanarli emas. Agar bu bilan sizga yangicha tuyulgan bo'lsa, yulduz belgisini besib qo'ying. Lekin bu xil ahvol yana Hindistonning taraqqiy qilishiga ergishib o'zgarib ketdi. Hindiston nüfusi ko'rinarli darajada eshib, zo'r miqdordagi nüfusdan kelib chiqqan keraksiz suvning hammasi Gange daryosi orqali bartaraf qilinadi. Hatto Hindistondagi ba'zi kishilar ajdirib chiqargan chiqarinlarni daryoga eqitib o'tadi. Ekran oldidagi har qaysilaring bir masalani o'ylab yetganlarga ishonaman. Ajaba Hindistonda Avraz yo'li yo'qmi? To'g'ri, Hindistonning ko'p qismi rayonlarida rasla Avraz yo'li yo'q. Hindistonning hozirgacha nurg'un joylarda hatto hojatxona yo'q. Bir qism kutib olish o'rinlari, masalan, mehmonxona ularmi maxsus bo'lg'imi chiqarish sistemasiga kirgizilib boqmagan. Yo qum bilan ko'mib o'tadi yoki yarastiga ko'mib qarallik tozalash elib boradi. Ba'zi sayohat o'rinlarida hatto kishilar oddiy hojatxona qilib to'rab qo'ydi. Faqat qattiqroq yomg'ir yog'sa chiqarinlarni daryoga eqitib kiradi. Davlatimiz Jungodagi o'xshash turmushdagi paskin suvlarni suzib, ondan bo'lganmagan suv qilib daryoga qo'ymaydi. Hozir Gange daryosini bo'yoq to'ng'a aylantirib qo'ydi. Bundan boshqa manfaatparast kishilar daryoni yuqori eqindan boshqa yotmagan. Yuqori eqindagi nurg'un kichik shaharlar sayohat kirmini qo'lga keltirish uchun daryoni yuqori eqinda yig'ilish o'tkazgan. Tadqiqotlarda bayqalishicha darajadan tashqari bakteriyaning paydo bo'lishi mushu yig'ilishlar bilan zich munosabatlik ekan. Yuqori eqinda yig'ilish bo'lganda daryodagi darajadan tashqari bakteriyalarning soni ko'rinarli ko'paydi. Odam oz chog'larda daryodagi bakteriyalarning soni zo'r darajada tuvallaydi ekan. Biz tasavvur qilib boqaylik. Bu xil yuqori darajadagi ig'ir darajadagi bulg'anish ostida Gange daryosining pokizligi har qancha kuchli bo'lgan taqdirda uni to'sib qila olmaydi. Gange daryosi turmushdan chiqqan paskin suv va zavodlardan chiqqan keraksiz suv bilan to'lgan. Hindistonda texnik ko'p darajadan tashqari bakteriyaning paydo bo'ladigan bo'lmaydiganligiga hech kim kafolatlik qila olmaydi. Hatto ma'lum bir kunda dori bilan davolag'il bo'lmaydigan bakteriyalarmi paydo bo'lishi mumkin. Bu chog'da Hindistonliklar qayerga berib dori izlaydi? Ularning to'van baholiq dorisi rostla ularni qutqiza olamdi. Shunga Hindistonning bu masalalarni hal qilishdagi eng ishonchli usuli Gange daryosining bo'lganishini samimiylik bilan tuzab, paskin suvni bartaraf qilish sistemasi qurganidan masalani haqiqiy hal qila oladi. Lekin Hindiston aholilari bugungi kunda yangi tajisma virus oldida andishda yurmoqda. Ehtimol hukumatning Gange daryosini bartaraf qilishga cho'lisi tegmasligi mumkin. Lekin hamma ishlar faqat odamga bog'liq. Biz hargiz ularning ko'ni yo'lda ma'maymiz. Davlatimiz qudrat tepish bilan birga har vaqt go'zal makonimizni qo'llash uchun nurg'ulg'an kuchlarni chiqarib o'tadi. Sinchiq salonning bu son mazmuni mushada